Janubiy Koreya kosmetika sanoatining dunyoda yagona bo'lgan innovatsiyalaridan biri bilan tanishing. Ushbu mahsulot Luminal Eye yoki Kim Sokyong Patch deb ataladi. Men mahsulot tanlashda nima noto'g'ri ekanligini va uning qanchalik samarali ekanligini tekshirishda puxta va ehtiyotkorman. Men ushbu mahsulotni ham ana shunday ziyraklik bilan tanladim. Shuning uchun u Kim Sokyong Patch deb ataladi. Menga uning qanchalik qulay va yengil ekanligi juda yoqdi. Men LED niqoblardan foydalangan ko'plab odamlar ularning biroz dim ekanini aytishganini eshitganman. Bu aksariyat mahsulotlar uchun xos holat, to'g'rimi? Shuningdek, bu qurilma ko'z atrofidagi ajinlarga qanchalik samarali ta'sir ko'rsatishiga ham ishonchingiz komil emas. Luminal Eye esa kundalik hayotda foydalanish uchun juda qulay. Taxminan 3 hafta davomida foydalanib, ko'z atrofidagi mayda ajinlar, dog'lar va teri tuzilmasida ijobiy o'zgarishlarni sezdim. Siz ham albatta sinab ko'ring.